Prezidentimiz shuningdek bugun Qashqadaryo viloyatiga tashrifi chog'ida ishlab chiqarish va ijtimoiy soha obyektlari faoliyat bilan ham tanishdi. Jahon iqtisodiy maydonida tobora o'z o'rnini mustahkamlab borayotgan O'zbekiston har tomonlama qulay biznes muhitiga ega hudud sanaladi. Bu Qashqadaryoga 6 million dollar sarmoya kiritgan dunyoga mashhur Marco brendining fikri. O'zbekiston Respublikasi prezidenti ushbu poyabzal ishlab chiqarishga ixtisoslashgan qo'shma korxonaga tashrif buyurdi. Investor davlat rahbariga nima uchun O'zbekiston bozorini, aynan Qashqadaryoni tanlagani haqida so'zlab berdi. Yo'lak bo'ylab davom etgan samimiy muloqot chog'ida mamlakatimiz charm sanoat sohasidagi keng imkoniyatlar haqida so'z bordi. Aytish lozim, davlatimiz rahbarining charm poyabzal va mo'ynachilik sohalarida tayyor mahsulot ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori xorijlik investorlar uchun yangi eshiklarni ochdi. Ayniqsa charm sanoat uchun xomashyo bazasi keng bo'lgan Qashqadaryoda bu kabi korxonalarning ish boshlashi yangi brendlar degani. Eng muhimi, avvalgidek yarim tayyor xomashyo emas, qo'shilgan qiymatga ega tayyor mahsulotlarni sotish bo'yicha zamin yaratildi. Oyog'imdagi poyabzal o'zimizda ishlab chiqarilgan, yana Qashqadaryoda, lekin allaqachon xorijda sevimli bo'lib ulgurgan. Umuman olganda Qashqadaryo viloyati mamlakatimizning chorvachilik yo'nalishidagi keng imkoniyatga ega bo'lgan manzillardan biri sanaladi. Lekin yaqingacha faqat uning go'sht yo'nalishidan keng foydalanilgan, ammo qo'shimcha qiymatga ega bo'lgan teri xomashyosi yo tashlab yuborilgan yoki arzon narxlarda xorijga sotilgan. Ammo bu borada qabul qilingan to'g'ri qaror esa mamlakat va hududga katta samara bermoqda. Xususan minglab yangi ish o'rinlari, xorijiy investitsiyalar va Osiyodan Yevropaga qadar yangi eksport shartnomalari. Bu dastlabki natijalar. Yil oxiriga borib ko'rib turgan korxonalaringizning soni Qashqadaryoda 7 taga yetadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev ishlab chiqarish quvvatining imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdi. Belarus Respublikasining Marco brendi bilan hamkorlikda tashkil etilgan Ushoes mas'uliyati cheklangan jamiyati qo'shma korxonasi yiliga 200 ming juft tayyor poyabzal ishlab chiqarish quvvatiga egadir. Zamonaviy texnologiya va dizayn asosida ish olib boruvchi korxonada 500 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Loyiha uchun qariyb 5.9 million dollar sarmoya kiritildi. Prezident qo'shma korxona faoliyatini ko'zdan kechirar ekan ishlab chiqarish hajmlarini oshirish bo'yicha imkoniyatlarni ko'rib chiqish, eksport ko'rsatkichlarini oshirish yuzasidan o'z ko'rsatmalarini berdi. Hurmatli prezidentimiz bugungi mana shu tashriflarida charm poyabzali bo'yicha ham bizga aniq topshiriqlar berdilar va aniq yo'nalishlarni ko'rsatib berdilar o'zlari. Endi bir narsa aytish kerakki, charm poyabzal sohasida bugungi kunda juda ham keng imkoniyatlar yaratib berilgan, barcha sharoitlar yaratib berganlar. Shundan kelib chiqib ham tadbirkorlar tomonidan, nafaqat mahalliy tadbirkorlar, chet el tadbirkorlari tomonidan, investorlar tomonidan sohamizga qiziqish katta va ular ko'ryaptiki, bu sohaga investitsiyalarni jalb qilish, pul tikish, biznes qilish juda ham ular uchun qulay muhit ekanligini va yaxshi rentabellik olish imkoniyatiga ega ekanliklariga o'zlari ham iqror bo'lishyapti. Prezidentimiz birinchi navbatda ish o'rinlarini yaratish, ikkinchi navbatda Qashqadaryo viloyatida ayniqsa aholini turmush darajasini ularni oshirish masalasida kerakli loyihalarni amalga oshirish bo'yicha aniq topshiriqlar berdilar. Biz ham mana bu yilga, demak, Qashqadaryo viloyati bo'yicha 22-23 yillarda 18 ta loyihamiz bor. Bu 460 milliard so'mlik. Shundan ayni 12 tasini shu yilda oxirigacha ishga tushiradigan bo'ldik. Shu o'rinda yangi korxona haqida dunyoga mashhur Belarus brendi Marco bilan hamkorlikda Qashqadaryoda xotin-qizlar uchun elegant poyabzallardan tortib yorqin bolalar poyabzallari va erkaklar uchun kundalik oyoq kiyimlar shu yerning o'zida mahalliy mutaxassislar tomonidan tayyorlanadi. Ushbu qo'shma korxonasining ishga tushishi Qashqadaryo uchun charm sanoat yo'nalishida shu vaqtga qadar import bo'lib kelgan poyabzal mahsulotlarining hajmini sezilarli darajada kamaytirishga va eksport imkoniyatlarini kengaytirishga olib keldi. 2018 yil davlat rahbarimizni tashabbuslari bilan bu loyihani amalga oshirishni boshlaganmiz. Korxonamizning asosiy faoliyat turi poyabzal ishlab chiqarish bo'lib, hozirgi kunda Germaniya, Italiya, Avstriya davlatlaridan zamonaviy uskunalar olib kelinib, o'rnatilib, mana bir oy bo'ldi, to'liq ishga tushirishga muvaffaq bo'ldik. Oldin tashlandiq joy bo'lgan hokimiyat tomonidan nol qiymatda berilib, investitsiya kirish sharti bilan bir bosqichda ishlasa 520 ta ish o'rin bo'lib, agar 3 smena ishlaydigan bo'lsa, bu 1,5 mingta ish o'rini degani bo'ladi. Hozirgi kunda 300 ga yaqin ish o'rinlari yaratildi.
Ondan taşqari hamkorimizni Yevropa davlatda 100'den ortiq, Rossiya davlatlarida 200'den ortiq tarmoq savdo do'konlari mavjud. Bu degani biz ertaga ishlab chiqaradigan poyabzallarimizni Yevropa bozorlariga, qo'shni davlatlarga eksport qilishimizga keng imkoniyatlar yaratib beradi. Bugungi kunda Marko brendining Belarusda 90 ga yaqin, Yevropada esa 100'dan ortiq multibrend do'konlari mavjud. Bu esa milliy mahsulotlarimizni aynan ushbu do'konlarda sotish imkonini yaratadi. Shuningdek, Hindiston kompaniyalari uchun 2 million dona poyabzal ustki qismlarini tayyorlash bo'yicha ham shartnomalar imzolangan. Ushbu tarixiy qo'shma loyiha ishga tushganiga ko'p bo'lmasdan samarali natija berayotgani bilan ahamiyatli. Bu loyiha qisqa vaqt ichida O'zbekiston-Belarus davlati o'z bozoriga birdek manfaat keltirayotganini alohida ta'kidlash lozim. Poyabzal ishlab chiqarishga yo'naltirilgan ushbu korxona O'zbek-Belarus mutaxassislari o'zaro tajriba almashib, istiqbolli loyihalarni bosqichma-bosqich amalga oshirishga xizmat qiladi. Investor sifatida shuni ayta olamanki, davlatingizda bu kabi loyihalarni amalga oshirish uchun juda yaxshi imkoniyat bor. Barcha sharoitlar yaratilgan. Davlatingiz rahbariga alohida tashakkur izhor etaman. Sababi investitsiyaviy loyihalarga juda katta e'tibor qaratmoqda va hukumatingiz yordamisiz bu darajaga yeta olmasdik. O'ylaymanki, bu hali boshlanishi va biz bildirilgan ishonchga munosib bo'lishimiz kerak. Bu uchun esa o'z ustimizda ishlashdan to'xtamay, tajriba almashishda davom etamiz. Yana bir muhim jihat, ushbu loyihaning ishga tushishi bilan ta'lim dasturlari ham amalga oshirilishi boshlandi. 2020-2021 yillarda Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutining 150 nafar talabasi Belarus Respublikasining Vitebsk davlat texnologiyalar universitetida tahsil oldi. 2022 yilda yana 50 nafar talaba Belarusda ta'lim olib, o'z tajribasini aynan Marko kompaniyasining o'quv amaliyot markazlarida oshirmoqda. Bu esa bugun mamlakatimizning charm poyabzal va mo'ynachilik sanoati uchun zarur bo'lgan kadrlar, ya'ni dizayner va texnologlarni yetkazib berish uchun xizmat qilmoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev qo'shma korxonada ish faoliyatini olib borayotgan ishchi mehnatchilar bilan samimiy suhbat qildi. Bizning viloyatimizda ham oyoq kiyim ishlab chiqarish korxonasi ochilishi biz ishsiz yoshlarni ham ish bilan ta'minlashiga asosiy bir turtki hisoblandi. Mana shu oyoq kiyim ishlab chiqarish korxonasida 3 ayolda ishga kelgandi. Tanishib, o'rganib ma'qul tushgan holatda ishga qoldi. Hozirgi kunda oyoq kiyimni tag qismini qo'yish bilan mashg'ulman. Oylik maoshlarimiz vaqtida beriladi. Juda a'lo darajada hamma sharoitlar yaratilgan. Har bir joyda ustoz shogird an'anasi mavjud bo'lganda, ustozlarimiz bizga ko'p narsalar o'rgatmoqda. Seximizda 20 ga yaqin tikuv mashinalari mavjud bo'lsa, barcha tikuv mashinalaridan shug'ullanishdi, foydalanishdi, ulardan qanday imkon darajasida foydalanishlarini o'rgatishmoqda. Biz bu yerda hunar egallamoqdamiz. O'zimiz bilmagan sohani ichiga kirib, kamal ustasi bo'lish darajasigacha erishib bormoqdamiz. 1000 tenga 100'dan ortiq ishsiz yurgan qizlar ham hozirgi kunda ish bilan ta'minlanib, bu yerda kelib hunar o'rganishmoqda. Qayd etish kerak, bugungi kunda hududda 2 431 000 dona teri xomashyosi hosil bo'ladi. Uning 1 458 000 birlamchi qayta ishlanadi. Bu qayta ishlash darajasining 60% demakdir. Biroq dunyo charm sanoat mahsulotlarini sotish tendensiyasiga nazar solsak, birlamchi qayta ishlangan charm 12 dollardan sotiladi. Agar u tayyor mahsulot holiga keltirib sotilsa, bu raqam 3 marta oshib 36 dollarni tashkil etadi. Bundan ko'rinadiki, O'zbekiston uchun ham tayyor mahsulot sotish ancha daromadli. Davlat rahbari ushbu jihatlarga alohida e'tibor qaratib, viloyatda bu yo'nalishda ishlarni yanada takomillashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Viloyatning o'tgan yildagi natijasiga qaraydigan bo'lsa, 2021 yilda 4 investitsiya loyihasi ishga tushirilgan. Natijada poyabzal ishlab chiqarish hajmi 610 ming juftni tashkil etgan. 2022-2023 yillarda esa 18 ta loyihaning ishga tushishi natijasida 80 million kvadrat desimetr tayyor charm, 2,5 million juft poyabzal, 200 ming dona qorakol va 100 ming dona charm attorlik mahsulotlarini mahalliylashtirishga erishiladi. Shuningdek, joriy yil yakuni bilan viloyatda charm ishlab chiqarish 1,5 barobarga, poyabzal ishlab chiqarish 2,8 barobarga oshishi kutilmoqda. Prezident shu yerning o'zida mutasaddilarga terini birinchi qayta ishlash darajasini 5%gacha kamaytirib, tayyor mahsulot ulushini oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Har bir bosqich tasdiqlangan reja va xorij tajribasi asosida olib borilmoqda. Bu borada mamlakatimizda o'z vaqtida qabul qilingan qarorlar sohaning imkoniyatlarini yanada kengaytirmoqda.
2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi va uni inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi ijrosini ta'minlash maqsadida tuzilgan yo'l xaritasida yoshlarda sog'lom turmush tarziga intilishni shakllantirish, shuningdek ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish va yoshlarning ommaviy sportini rivojlantirish uchun shart-sharoitlar yaratishga alohida urg'u berilgan. Bugun Qashqadaryo viloyatida kamolga yetayotgan o'g'il-qizlarni jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam shug'ullanishga jalb etish, jamiyatda sog'lom turmush tarzini keng targ'ib etish, jismoniy tarbiya, sog'lomlashtirish va sport infratuzilmasidan samarali foydalanishni ta'minlash borasida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Viloyatda jami 30 sport majmuasi bugun yoshlar ixtiyorida, 19 ta bolalar va o'smirlar sport maktabi, 3 ta futbol maktabi, 4 ta ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktabi, 2 ta sportga ixtisoslashtirilgan maktab internati, 1 ta olimpiya zaxiralari kolleji, 1 ta futbol mahorat maktabi. Mazkur muassasalarda sportning 38 dan ortiq turida tashkil etilgan seksiyalarda jami 30 mingdan ziyod yoshlar sport bilan muntazam shug'ullanib kelmoqda. Quvonarlisi ularning 1114 nafari turli yoshdagi milliy terma jamoalar a'zolari hisoblanadi. Yana bir ahamiyatli jihati, 342 nafari sport ustaligiga nomzod, 48 nafari sport ustasi va 9 nafari xalqaro toifadagi sport ustalaridir. O'tgan yil Qashqadaryo viloyati terma jamoasi sportchilari O'zbekiston chempionati va kuboklarida 1212 ta, Osiyo chempionati va kuboklarida 42 ta, xalqaro musobaqalarda 92 ta, jahon chempionati va kuboklarida 30 ta medalni qo'lga kiritgan bo'lsa, Olimpiya va Paralimpiya musobaqalariga 4 ta sportchi yo'llanma oldi. Bu natijalar bugun prezidentimiz qo'yayotgan talablarga mos emas. Bu raqamlarni yana yuksaltirish, sportni ommaviylashtirish, iqtidor egalarini aniqlab, ularni bosqichma-bosqich professional darajada kamolga yetkazish mumkin. Davlatimiz rahbari Qarshi shahrida Qashqadaryo viloyatida sportni yanada rivojlantirish, ommaviy sportni tatbiq etish, bu jarayonda bir qator vazirlik va idoralar bilan qay darajada hamkorlik yo'lga qo'yilayotganligi bilan qiziqdi. Xabaringiz bor, joriy yilning 1-aprel kuni prezidentimiz huzurida sportni rivojlantirishga qaratilgan vazifalar ijrosi ko'rib chiqilgan edi. Unda sportni rivojlantirish vazirligiga mahallalardagi yoshlar yetakchilari bilan 1 yil davomida 6 million nafar o'g'il-qizlarni ommaviy sport tadbirlariga qamrab olish vazifasi qo'yildi. 10-apreldan boshlab mahalla, tuman, viloyat va respublika bosqichlaridan iborat ommaviy sport tadbirlari start oldi. Ularni tashkil uchun yoshlar daftari jamg'armasidan har bir viloyatga 10 million so'mgacha g'olib va sovrindorlarni taqdirlash uchun 1 milliard so'mgacha mablag' ajratildi. Eng yaxshi natija ko'rsatgan yoshlar tuman va shahar, viloyat hamda milliy terma jamoalar tarkibiga saralab olinadi. Mahallalarda sport infratuzilmasini yaxshilash, loyihalar qiymatini maqbullashtirish, maydonchalar tashkil etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Ommaviy sport tadbirlarida yoshlarning ishtiroki bo'yicha mahallalar reytingini ishlab chiqish, qoniqarsiz deb topilgan joylarga taniqli murabbiy va sportchilarni biriktirib, sportni rivojlantirish zarurligi ta'kidlangan edi. Dastlab davlatimiz rahbariga Qashqadaryo viloyatida ommaviy sport turlari bo'yicha 5 tashabbus olimpiadasini o'tkazish borasidagi natijalar haqida ma'lumot berildi. Bugunga qadar 813 ta mahalla, 4605 ta ko'chadan 557 ming nafar yoshlar ro'yxatga olingan. Ularning teng yarmi ushbu tadbirlarda qatnashib, 9 ta sport turi va turli intellektual o'yinlarda o'z iqtidorini namoyish qilmoqdilar. G'olib va sovrindorlar bu bellashuvlarda yaxshigina toblanishadi va munosib e'tirof etilishadi ham. Shuningdek, davlatimiz rahbariga iqtidorli yoshlarni seleksiya qilishning yangi mexanizmlarini joriy qilish orqali sport maktablari faoliyatini hamda murabbiylar tayyorlash va ularni rag'batlantirish tizimini yanada takomillashtirish borasida 5 bosqichli jarayon taqdim qilindi. Davlatimiz rahbari bu jarayonlardan ko'ngli to'lmayotganini, sport maktablariga o'quvchi yoshlarni qabul qilish bo'yicha raqamlashtirilgan shaffof tizim mavjud emasligi, o'qitish usullari va shakllantirishning uzviyligi mavjud emasligi, bularning barchasini bolada namoyon bo'ladigan murabbiylik mahorati ko'rinmayotganligini tanqidiy baholadi. Tegishli vazirlik va idoralar mutasaddilariga shu yerning o'zida iste'dodli yoshlarni seleksiya qilishning yangi mexanizmlarini shoshmasdan, hujjat bilan xalqaro talablarni puxta o'rgangan holda, kerak bo'lsa xorijiy davlatlardagi elchilarimizning ko'magi bilan mukammal sport uslubiyotini ishlab chiqqan holda amalga oshirish, tadbiq etish masalasini qo'ydi. Davlatimiz rahbari bu jarayonda hech bir masalani e'tibordan chetda qoldirmaslik, eng chekka hududlardan iqtidorli yoshlarni saralash va bu tizimga jalb qilish masalasida shaffoflikka alohida suyanish lozimligini ta'kidladi. Bu yoshlardan yaqin kelajakda olimpiada va xalqaro musobaqalar g'oliblari chiqishiga ishonch bildirdi. Murabbiylar tayyorlashda raqobat muhitini sog'lomlashtirish va korrupsiyani oldini olish borasida ham alohida fikr bildirdi davlatimiz rahbari. Bolalarimizni chaqqonlik, chidamlik, boshqa antropometrik xususiyatlardan kelib chiqib, shu bolalar o'smirlar sport maktablariga qanday bular seleksiya qilinadi va qanday to'garaklarga jalb qilinadi. Bu ham juda katta savol ostida va davlat rahbarimiz Moliya vazirligiga, Iqtisodiyot vazirligiga, Yoshlar agentligiga topshiriq hamda Sport vazirligini qoshida ishchi guruhlari shu bolalar o'smirlar sport maktablarini bo'yicha aniq choralar va dasturlar topshiriqlarini berdilar. Ikkinchi pog'ona esa bu
6, 7, 8, 9, 10, 11 sınıflarda qanday qilib seleksiya o'tadi va bu bo'yicha davlatimiz rahbari topshirig'iga binon chet elda tajribasini bu Yevropa davlatlarida, Turkiya, Xitoyda, Yaponiyada boshqa davlatlardan tajribasini olgan holda doimiy ravishda maxsus sport maktablarini, sport litseylarini tashkil qilishdi va ularni qaysi hududlarga sport turlarini to'g'ri kelganda bittasi bir hududlarda bu jamoaviy sport turlari rivojlangan yoki yakka kurash yoki suzish yoki yengil atletika shularni xususiyatlariga kelib chiqqanda xorijiy trenerlarni jalb qilgan holda juda katta dasturni tashkil qilishda ishchi guruhlarni shakllantirgan holda sport vazirligiga topshiriq berildi. Respublikamizning eng chekka hududlarida 5 tashabbus olimpiadasidan alanga olgan, so'ng maxsus sport ta'lim muassasalari sari dadil tashlagan qadamlar eng noyob iqtidorlarni aniqlashga xizmat qiladi. Davlatimiz rahbari bergan topshiriqlar, ishchi guruhiga yuklangan vazifalar qisqa vaqtda Qashqadaryo tajribasi sifatida mamlakatimizning barcha hududlariga tatbiq etilishi ko'zda tutilgan. Bu esa yoshlarimiz, ularning murabbiylari uchun sport olamida yangi imkoniyatlar eshigini ochadi. Shuning bilan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Qashqadaryo viloyatiga tashrifi o'z nihoyasiga yetdi. Shu kunning o'zida davlatimiz rahbari Toshkentga qaytib keldi.